Yakhanda kuni gul. Bu banan po'chog'i. Ehtiyot bo'ling, sirpanchiq. Banan po'chog'i sirpanchiqmidi? Bo'lmagan gap. Qani bir ko'raychi. Ali, op. Oy, rostdan ham sirpanchiq ekan. Banan po'chog'i sirpanchiq ekanmi? Ha. Bo'lmagan gap, aldayapsan. Hech nima bo'lmaydi. Rostdan ham sirpanchiq ekan, to'g'ri aytibsan. Voy. To'xta. Bu muammoni hal qilishimiz kerak. Yana kimdir sirpanib yiqilmasin. Senda bir ideya bormi? Ha, hozir qarab tur. Qani, yo, bismillah. Ko'rdingmi? Bu juda ham oson. Suyun hosan. Ketdik. Biroz dam olaylik. Oy, qaysi qo'ling singir tomga banan po'chog'ini otdi ekan. Voy, tomga banan po'chog'i otishibdimi? Yakhanda kuni.